Assalamualaikum, azlan barchangiz kalau kayfiyat khairoh bo'lsin. Zilola tabrik nama. Lelina bir kechasamiz. Bugun aziz birinchilarimiz munavvaro namozi qilgan kunlarda farzandlar, ya'ni Kiyomat va Bohomish bilan birgalikda barcha oila a'zolari nomidan biz bilan birga bo'ling. Qadriga yet bo'lsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga, qadriga yet bo'lsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga, bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona payiga. Bekarlarga cennetni Allah koymagandir ona payiga. Onang barida uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan. Onang barida uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan. Senam qo'lning kiri, qo'yma mehr mol dunyoga, u rostanam qo'lning kiri. Qo'xcha uysang nasib etmag'ay, agar ular og'risa dili. Onang yulduzlarni uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan. Onang barida uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan, yulduzlarni uchib yurasan. Sen qarasang qaramasang ham, ular seni duo qiladi, bir kuniga yaramasang ham. Qomonajon, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Charchamasdan yuribsizmi? Eson-omon, sog'-salomat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz onajon? Onajon, kim nomdan keldim? Atam. Meni kim yubordi? Farzandlarim. Ana. Allohga
Baxtli bo'lsin hammasi. Qo'shkalarni xusha qarsin. Bolalarni boshiga bosh kana o'rgatsin. Sizlarga ham katta rahmat. Onajon, bugun albatta topganingizdek biz sizni matlabo opamiz. Shu bilan birgalikda barcha farzandlaringiz nomidan tabriklash uchun keldik. Bilasizmi, men kelayotganimda ko'zlari musofirda ekan-a, matlab opajonim bilan gaplashdim. Onajoningizni nima deb tabriklay deb qushimga savol berdim. Matlab opajonim menga aytdilarki, borganingizda eng avvalo onajonimga aytib qo'yingki, bizani dunyoga keltirganliklari uchun tashakkur. Bizani qanday holat bo'lmasin, hammasiga sabr qilib, bardosh qilib, bizani hammamizni orzularimizga yetishtirganliklari uchun tashakkur deb qo'ying. Bemor bo'lsak, boshimizda parvonaginam. Har qanday holatda yonimda bo'lgan yagonaginam. Onajonimizni juda-juda ham yaxshi ko'ramiz. Yer ko'kka ishonmaymiz onajonimizni. Onajonimga bir narsani aytib qo'yingki, biz kuchli, sabrli bo'lishni onamizdan o'rgandik. Biz hamma narsaga sabr qila oladigan farzand bo'lib qoldik. Onamizga bu gapimni yetkazing. Lekin yana bitta narsani ham aytib qo'yingki, onajonimizga biz bir narsaga sabr qilishni hech o'rgana olmayapmiz. Bilasizmi nimaga deb aytganlarga biz nimaga deganimizga u kishi aytdilarki, onamiz kasal bo'lmasinlar. Mana shuni aytib qo'ying. Agar onamiz kasal bo'lsalar biz sabr qila olmaymiz. Biz hayotda ochlikka, to'qlikka, hamma narsaga sabr qilamiz. Lekin onam kasal bo'lmasinlar, shuni aytib qo'ying. Onam kasal bo'lsalar biz ado bo'lar ekanmiz. Agar onajonimiz bu hayotda yomon kunlarni ko'rsa, biron joy og'risalar biz rostdan ham chiday olmaydigan kuchsiz ekanligimizni bildik. Faqat mana shunga hech o'rgana olmayapmiz. Onamga aytib qo'ying, biz bu narsaga o'rgana olmaymiz. Shuning uchun ham onajonim kasal bo'lmasinlar. Sog'u salomat yursinlar. Onajonimizni juda-juda ham yaxshi ko'ramiz deb aytdilar. Onajon, yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Va men mana shu Qur'oni Karimni farzandlar nomidan, ya'niki mana shu qizingiz nomlaridan bermoqchiman. Onajonim, hech qachon kasal bo'lmang. Emas ular birga
uyida onasi borlarda yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman onajon tug'ilgan kuningiz bilan samimiyona mana shu farzandlar nomidan qizlaringiz nomlaridan onajon hayotda sabrli kuchli ayolgina siz ekansiz ota o'rnida ota ona o'rnida ona dard kelsa jimgina yengan ona bugun boshim qo'yay xoki poyingizga dunyolarcha topib olgan qiymatim kerak bo'lsa jonimni bering sizga ey meni sabrli sabrli onam sizni jondan suyaman kerak bo'lsa jonim beraman onajon siz uchun dunyolardan kechaman ey mening sabrli sabrli onam demadingiz dunyo g'amlari ko'p barini yelkamga ololmayman siz hammasiga sabr qildingiz onajon ishoning sizsiz yashayolmayman ey mening eng kuchli sabrli onam matonatda dardlariga ham sabr qila olgan mehribon onam deya mana shu farzandlar nomidan navbatdagi chiroyli sovg'ani ushbu gulni taqdim etamiz onajonimizga onajon gullar kabi ochilib yuring marhamat tug'ilgan kuningizni chin qalbimdan tabriklayman qalbiga shodlikdan qurg'on qo'raman hayotida yangi sahifa ochib onamni eng baxtli ayol qilaman orzulari turar yo'l bo'ylab yuragim tobiga mehrni joylab hammadan ham ko'proq asrab avaylab onamni eng baxtli Yeah.
Sizlar sog'u salomat bo'ling deymiz, azizlarimiz. Bugungi mana shunday chiroyli kunlar muborak bo'lsin deb. Albatta, yaqinda o'tib ketgan bo'lsa ham, yana bir akamiz tug'ilgan kunlari bo'lgan ekan. Shundaymi ismlari? Ha, Alibek akamiz. Alibek akamiz, sizni siz kelgan assalomu alaykum deymiz. Sizni ham o'tib ketgan bo'lsa, tug'ilgan kuningizni chin qalbimizdan, mana shu aziz singlaringizdan bardam. Qanday chiroyli baxt, chunki onalar shodligini kunida farzandi tug'ilgan kuni bo'lsa, bu juda ham ajoyib, unutilmas kun. Deymiz, tug'ilgan kuningizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Siz singillarizga aka bo'lsangiz kerak, shundaymi? Ha, shu. Opangiz musofa yurtida ekanlar. Albatta, mana shu opangiz, singillaringiz nomlaridan chin qalbimdan tabriklayman. Qadriga yeting bo'lsa akangiz. Qadriga yeting bo'lsa akangiz, qo'lini tuting. Iyo bo'lsa singil. Bir kuni qorib qolsa mador otingiz begonalar tomon. Chopa olmaysiz. Ulardan o'zgani topa olmaysiz. Boshingizga ko'taring. Boshingizga ko'taring bo'lsa opangiz. Ko'zlariga surting etaklarini. Bir kuni boshingiz devorga urar paytingiz millionlar tomon chopa olmaysiz. Ulardan o'zgani topa olmaysiz. Qadriga yeting. Qadriga yeting jigarlaringiz. Axir shular emasmi omonatlaringiz deb chin qalbimdan opangiz, singillaringiz nomlaridan akajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Va albatta mana shunday baxtli shodiyona kunda navbatdagi sovg'ani albatta taqdim etmoqchimiz. Albatta onajonimiz va siz aziz akajonimiz uchun tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Qarsaklar sadosi ostida azizlarim. Onajonimiz va albatta akajonimiz bilan birgalikda hayotingiz shirin bo'lsin. Добрых слов в этот день не счесть, ведь вокруг все друзья.
har doim shirin lahzalarga boy bo'lsin deymiz. Onajon, ayni damda Matluba opajonimiz bizni onlayn tarzda kuzatib o'tiribdilar. Ko'zlaridan chiqqan yosh bilan nimagaki men kelayotganimda yig'lab-yig'lab barcha jigarlarimni sog'indim. Ularga iliqgina, issiqgina salomlarimni yetkazing. Qani edi men ham hozir yonlarda bo'lsam, deb aytdilar va men mana shu she'rimni aynan bizni kuzatib turgan, ko'zlari intizor sog'inchdan yoshlanib turgan opajonimga bag'ishlayman. Ona, ona sizga bir so'z aytayman. Ona bo'lib qadringizga yetdim. Ona, ona sizga bir so'z aytayman. Musofir yurtlarda ezilib ketdim. Sog'indim. Sog'indim issiqgina nonlaringizni, sog'indim onajon shirin taomlaringizni. Ona, sizga bir so'z aytayman. Ulg'ayishdan to'yib ketdim. Vaqt orqaga qaytsa edi, bola bo'lib qaytsa edim. Onajon shiringina bag'ringizdan qaniydi uzoqqa ketmasa edim. Ona sizga bir so'z aytayman. Musofir yurtlarda ezilib ketdim. Bu yerda eshitmaydi hech kim dardlarimni. Bu yerda eshitmaydi yurak so'zlarimni. Ona sizga bir so'z aytayman. Ona bo'lib qadringizga bildim. Yosh edim va bilmabman qadringizni. Go'ho bir so'z bilan ezibman dilingizni. Kechirim. Kechirim so'rayman takror. Ona, siz ham sog'indingizmi musofir qizingizni? Ona sizga bir so'z aytayman. Musofir yurtlar. Tilka-tilka qildi bag'rimni. Sağ salamat bu bolajonim. İşlaringa Allohim kishoyish qorini bersin. Bolalaringning boshiga boshgina sağ salomat kere yer. Umr yildoshing bilan qushaqari. Topganlaring faqat yaxshi kunlarga, to'ylarga kelsin farzandlarim. Hammanga baxt-saodat, sog'lik, salomatlik tilayman. Oilalaring bilan tinch, totuv, bolalarning baxti kamolini ko'rib yurish hammanga nasib bo'lsin bolajonlarim. Mana shunday tillarga yetkazganlarga Allohlarga shukr. Farzandlarimning baxtiga sog'-salomat bo'lay. Shularning yaxshi kunlariga sherik bo'lib yuray. Men ham mana shularning orqasidan mana shu kunlarga yetdim. Allohimga shukronalar aytaman. Mana shu kelgan video chekachalarim, mana shu qizaloqim ham deb-zarday nevara-chevaralar ko'rib, bolalarning baxti kamolini ko'rib, har doim faqat topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga kelsin. Baxtli, saodatli bo'lingizlar. Ishlaringiz har doim yildi xizmatida charchamangizlar, singiljonginam. Rahmat onajon, iliq so'zlaringizdan chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Mana shu yerga turgan barcha onajonlarimizni, xususan otamizni, akalarimni, ukayu, opa singillarimni, barcha-barchangizni kelayotgan Navro'z ayyomi bilan chin qalbimdan Ramazon oyi bilan yaqinlashib kelayotgan eng chiroyli oylardan biri musulmon ahliga muborak bo'lsin. Bu oyda kim nimalarni niyat qilsa, bari ijobat bo'lsin deya marhamat hozir bir chiroyli qo'shiqlar yangrasa-yu onajonimizni davriga olib vaqt kechamiz, undan keyin esa tabriklarga davom etamiz. Tabrik bo'lmasin, marhamat. Voy, asal, bunisi sabmas. Kadinazizni tabriklayman 66 yoshligingiz bilan. Baxtimizga sog' bo'l. Bilaman sog'inib, intiqib kutasiz. Mening ham ko'nglimdan ming bor o'tasiz. Ko'rinsak boladik yayrab ketasiz. Yo'limga intizor mushtifar onam. Davlatim qurg'oni mehribon otam. Ko'rpacha soladi bolam keldi deb. So'z bilan siylaydi lolam keldi deb. Oshpalo damlaydi bayram bo'ldi deb. Yo'limga intizor mushtifar onam. Davlatim qurg'oni mehribon otam. Farzandlar baxti uchun kuyib pishasiz. Zahmatlar chekasiz, necha-nechasiz. Har yil umringizdan bir yil kechasiz. Yo'limga intizor mushtifar onam. Davlatim qurg'oni mehribon otam. Yakka-yu yakona qalbimning nuri. O'tkir kipriklari
yorim ko'zimning nuri, dilim ravshanligi mehr sururi. Yo'limga intizor mushtifar onam, davlatim qurg'oni, mehribon otam. Rahmat deyman, asalamga marhamat. Kejonim. Kadinat o'qilgan kuningiz bilan tabriklayman. Baxtimizga doimo sog' bo'ling. Azizlardandir ko'ngil bo'lib g'ash, bu ham egilib, bu egilmas bosh. Ko'zlarimda qalqib to'lsa yosh, bu holimga berolmay bardosh. Bir mushtipar onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Qaytar bo'lsam quruq qo'l ovdan, qora qozon qolsa qaynovdan. Ham ayrilib o'lcha olovdan taskin berib onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Aka uka o'rtasida urush kelib chiqsa ixtilob, bu afsudim bemehrimga xilob, diyashurlik onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Sinamoqning gali kelganda nomim qolmas bo'lsa jahonda. Bu holim qolgan hammasi yolg'on yig'laydi. To'g'ri asarim. Rahmat deymiz barchangizga. Chin qalbimdan tabriklayman. Qolganlar esa o'zlarini betakror raqslar bilan tabriklaymiz. Onajonlarimizni, marhamat azizlarimiz, sizlar bilan Zilola tabriknoma birga bo'lmoqda. Qo'llarini ko'rib yurish. Mana shunday sizga nasib aylasin. Onajon bugun farzandlar nomlardan sizni xursand qilishga harakat qildik. O'ylaymizki, xonadoningizga biz quvonch ulasha oldik onajon. Faqat qayerda bo'lishdan qat'iy nazar bir-birimizni ko'chamu qo'ydi. Qayerda bo'lishdan qat'iy nazar eson-omonlikda yorug' yuz ila bir-birimizni ko'rish nasib aylasin. Onajon, biz bu foizli xonadonga hali ko'p qaytamiz. Eng chiroyli kunlar hali oldinda. O'zingizni asrang mehribonim, sizlar bilan Zilola tabriknoma birga bo'ldi. Rahmat.